assalomu alaykum ustoz yaxshimisiz otani erkaklarni kechirish mashqini o'rgata olasizmi e'tiboringiz uchun minnatdorman ha albatta o'rgata olaman bu bizning ilohiy ayol treninglarimizda o'tiladigan texnika azizam men sizga og'zaki aytishim mumkin lekin bu degani siz yuz foiz to'g'ri bajarasiz degani emas yuz foiz to'g'ri bajarish uchun avvalambor sizda qanday muammo borligini aniqlashimiz kerak ya'ni qaysi xotira uh, hid chiqaryapti qaysi xotirani hidi chiqyapti qaysi xotira xalaqit beryapti qaysi dastur qolib ketgan o'shani oldin topish kerak va har bir insonda dasturi va xotirasi individual bo'ladi biriniki birinikiga o'xshamaydi shuning uchun agar man sizga qirq kun davomida ada man sizni kechirdim mana bu qilgan ishingiz uchun kechirdim mana bu qilgan ishingiz uchun kechirdim deb mashq yozing desam siz yozishingiz mumkin lekin bu qay darajada sizga natija beradi yoki bermaydi men bunga kafolat berolmaman chunki siz bilan bittama bitta chuqur ishlagan emasman agarda hozir ilohiy hayot treningimizga qo'shilishga imkoniyatingiz bo'lmasa unda albatta yaqinda ochiladigan bepul e'tibor qaratinglar bepul ilohiy deb atalgan besh kunlik marafonimizga qo'shiling va bu marafonimizda o'zingiz uchun maksimal foydani oling